Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ket tualetga, dadam bor ekan. Otangni og'ziga. Nima qilyapti bu o'g'ling tualetda? Ko'ziga gumbacha chiquvdi, shuga tualetga salom ber degandim. Siz ham shu paytda kirasizmi? Boshqa joy yo'qmi salom berishga? O'tirganda ham qilmadi. Ha? Yomon tush ko'rdim. Tezda borib tushingni suvga ayt, bolam. Jamollar olib ketadi. Ko'rpachangni qilib qo'ydi. Voy, sharmada o'l sen, o'l kap katta bola. Ey. Aziz bolam, mana aroqdan 100 gramm ichib yur, tomog'ing shunday yaxshi bo'ladi. Mana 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 ichib. Qanday? Soyoqsa. Dada, bu hayotda hammasi bekor. Onamni urishma. Kim ichirdi bunga? Yashaylik. Yashaylik onasi. Ber, ber, ber. Eshakka yaxshilab jim bersang, orqangdan jo'ralanib ketadi. To'nqay, to'nqay, ha, ha, to'nqay, to'nqay. Ay, ay tishladi. Egiz tuqqansiz a? Mening o'g'limga tepki chiqdi. Shuni bir tepib bering. Bo'ldi, gap yo'q. Yo'q, pirim. Vandamisiz xola, nima qilyapsiz?